Sayoz joylashgan poydevor varianti, poydevor variantining dastlabki o'lchamlarini aniqlaymiz. Qurilish hududi Toshkent shahri atrofida. Toshkent shahri uchun yerning muzlash chuqurligi DFN 0.71 metrga teng. Bütün O'zbekiston sharoitida 0.7 metrdan 1 metrgacha o'zgaradi. Biz bütün guruh uchun 0.71 o'zgarmas deb olib ketamiz yerning muzlash chuqurligini. Birinchi qatlam gruntimiz jadvaldan olamiz. Birinchi qatlam gruntimiz loyli qum bo'lganligi uchun D0imizni jadvaldan olamiz. Qatlamning geologik kirkimi bo'yicha nomi, ya'ni qumli loy, suglino, glina, pesok, supes bo'yicha 0.3, 0.3, 0.23 quyidagi qiymatlarga teng. Bizning birinchi qatlamimiz loyli qum bo'lganligi uchun D0imiz 0.23 ga teng. D0ni olib kelib qo'yamiz. 0.23 taqsim 0.23 1 ko'paytirilgan 0.71 0.71 ni o'zi. Va endi bizning D'imiz 0.71 0.96 metrga teng. Hop, konstruksiyaviy talabga ko'ra gruntning yuvilish ehtimoli yo'qligida yer yuzasida hisoblanganda D 1 metrdan katta bo'lsa, bundan keyingi hisob kitoblar uchun D minimumni 2.5 metr deb qabul qilamiz. Bizni D'imiz 1 metrdan kichik bo'lsa ham D minimumni 2.5 metrga teng deb qabul qilib ishlab ketamiz. Bizning birinchi qatlamimiz 6 metr qalinlikda joylashganligi uchun poydevor tomoni birinchi qatlamda joylashgan hisoblanadi. Agar kimnidir birinchi qatlami 2 metr bo'ladigan bo'lsa, unda D minimum 2.5 bo'lganligi uchun o'sha ikkinchi qatlamga o'tib ketadi bu. Poydevorning minimal o'lchamlari. Poydevorning balandligi bu poydevorning ustki sathidan poydevorning ostki sathigacha bo'lgan masofa. Poydevorning ostki sathi bu nimaga teng? Yerning sathi 520 dan ayiramiz D minimum 2.5 2.5 teng bo'ladi 517.5 metrga. Endi poydevorning ustki sathi 519.5, bundan ayiramiz poydevorning ostki sathi 517.5 teng 2.0 metr. Poydevorimizning qalinligi 2 metrga teng. Poydevor osti minimal o'lchamlari S minimum 0.5 metr bo'lganida quyidagicha aniqlanadi. B minimum bu teng bo'ladi B0imiz 2.6 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 0.5 ga 3.6 ga teng. A minimumimiz 6.6 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 0.5 bu teng 7.6 ga. Bu tayanch bo'lsa poydevorimiz mana B minimumimiz i A minimum. Buni endi quyidagicha o'zgartiramiz. Buni kapirovat qilib paintda o'zgartiramiz. Mana A minimum 706 706 B minimum 306 B0 206 A0 606 520 NL mana FL mana 517.5. Poydevorning ustki sathi 519.5. Birinchi poydevorimizning minimal o'lchamlarini joylashtirgandan keyin zamin gruntining hisobiy qarshiligini aniqlaymiz. Quyidagi formula bo'yicha bizda R0 hisobiy qarshilik birinchi qatlam uchun 1/1 jadvaldan olamiz. 1/1 jadvalda birinchi qatlamimizdagi gruntning hisobiy qarshiligi 145 ga teng. K1, K2'nin kıymetleri. K1, K2'nin kıymetleri. Agar gruntumuz şağal, çaktoş, orta ve yirik şağal siman kumlar, yoki mayda kumlar, çang siman kumlar, loylar,
qattiq va o'rta qattiq, loyli va loyli qumlar, xullas gruntning nomlari bo'yicha kabr qiymatlarini shu jadvaldan olamiz. Birinchi jadvalga qaytamiz. Bizning birinchi qatlamimiz loyli qum, quyuq oquvchan g'ovak suvga to'yingan. Hop, quyuq oquvchan loyli qum. Shunda kabrimiz 0,2 ga, kayikimiz 1,5 ga teng bo'lyapti. B minimumimiz 3,6, D minimum 2,5. D minimum bu yerda topganmiz mana 2,5, B minimum 3,6. U holda quyidagi formulani hisoblashimiz kerak. R nolimiz 145. Hop, ko'paytirilgan 1 plus kabr. Kabrimiz 0,2 ga teng. B minimum 3,6 ayrilgan K2. Bir butun 5 ko'paytirilgan bu yerdagi gammamiz gruntning solishtirma og'irligi 19,62 hammamiz uchun bir xil. D bizda 2,5 ga teng. Mana formulani o'zgartirdik, endi natijani yozamiz. Hisoblasak 229,37 kilopaskalga teng bo'ladi. Poydevor tomonini talab qilinadigan ruxsat etilgan minimal yuzasini aniqlash. Talab qilingan yuza quyidagi formula bo'yicha topiladi. Bu yerda K ishonchlilik koeffitsienti, HF poydevorning qalinligi, poydevorning qalinligi mana 2 metrga teng. Gruntning qarshiligi 229,37. 229,37. Bu yerda gamma MT betonning solishtirma og'irligi N plus. N plus bu 2-2 jadvalning 3-4 uyg'unligidan tayanchning anaqa zo'riqishi. Zo'riqishining hisobiy anaqa hisobi 5,8573. ga teng. Endi hisoblaymiz. Bir butundan 4 ko'paytirilgan 8573 229,37 taqsim 1,4 HF bizda 2 ga teng. Talab qilingan yuza bizda 96,92 ga teng bo'ldi. Poydevorning talab qilingan va ruxsat etilgan minimal yuzasini tuzishimiz kerak. Minimal yuza quyidagiga teng. Minimal yuza B minimum ko'paytirilgan A minimumga. B minimum 3,6 ko'paytirilgan A minimum 7,6 ga teng. B minimum A minimum. %36. A minimum 27,36 hamda A potrebni 96,92 metr kvadratlar. Taqqoslash shuni ko'rsatadiki, A variant bo'yicha A minimum A potrebnikdan katta bo'lsa, poydevor o'lchamlarini o'zgartirishsiz qoldiramiz. Agarda A minimum A potrebnikdan kichik bo'lsa, poydevor o'lchamlarini maksimal ruxsat etilganigacha orttirishimiz talab qilinadi. Bizning shartda A minimum A potrebnikdan kichik bo'ldi. 96 metr kvadrat ruxsat talab etilgan yuzi bizning minimal yuzamiz 27 metr kvadrat.
Poyevor chuqurligi o'zgarmagan holda uning tomoni ruxsat etilgan maksimal o'lchamlari quyidagicha aniqlanadi. Hop. HF poyevor qalinligi 2 metrga teng. B maksimal topish uchun B nolimiz 2.106 plus 2 ko'paytirilgan mana formula bo'yicha HF ko'paytirilgan 0.577. Bu tangens 30 bo'yicha qiymati. B maksimalimiz 4.908 ga teng bo'ldi. A maksimal topish uchun A nolimiz 6.6 ga teng, ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan HF ko'paytirilgan tangens 30 da. 8.908 ga teng. A maksimal topamiz endi. 4.908 43.72 43.72. Endi talab etilgan yuzani top qayta hisoblashimiz uchun R hisobini yana qaytadan hisoblaymiz. R 45 ko'paytirilgan 1 plus 0.102 ko'paytirilgan. Bu yerda endi B maksimalimiz 4.908. Ayrilgan 2 ko'paytirilgan 1 plus 1.5 ko'paytirilgan 19.162 ko'paytirilgan 2.5 minus 3. Hisoblasak 235.182. Talab etilgan yuzani bizning zo'riqishimizda 8573 kN, R qarshiligi 235.182, hamma talab etilgan yuzamiz 93.144 m² bo'ldi. A maksimal 43.72. A potrebni 93.144. A maksimal A potrebni katta bo'lganda poydevor tomonini o'zgarishsiz qoldirardik. Aks holda agar A potrebnidan kichik bo'ladigan bo'lsa, A maksimalni uning chuqurligini orttiramiz topish uchun. Bizda hozir talab qilingan yuzadan bizning minimal maksimal yuzamiz kichik bo'ldi, shart bajarilmadi. Poydevor sathini chuqurligini o'zgartiramiz. Agar kimningdir zadaniyasida shu shart bajariladigan bo'lsa, 317 punktni ishlamasdan o'tib ketishi mumkin. Bizda shart bajarilmadi. Endi keyingi yaqinlashuvni ko'ramiz. Ikkinchi yaqinlashuvda poydevor devorining joylashish chuqurligi qayta hisoblovlar natijasida D barobar 3.3 deb olingan. D minimum 2.5 deb olganmiz. Hisob kitob bo'yicha bizda shart bajarilmadi, chiqmadi. Endi D poydevorni joylashish chuqurligini oshirib boramiz. 2.5 dan keyin 3 metr deb olamiz. Yarım metr chuqurroqqa joylashtirdik. D 3 metrga teng bo'lganda HF'imiz 2.5 ga teng bo'ladi. R nolni o'zgartirishimiz kerak bu yerda. Qaytadan topishimiz kerak. Hop, R nol birinchi qatlamni qarang. Shu o'rinda poydevor tomoni gruntning qaysi qatlamdaligiga qarashimiz kerak. Bizda 3 metr ham birinchi qatlamda joylashganligi uchun R nolimiz 145 o'zgarishsiz qoladi. B maksimalni qaytadan hisoblaymiz. 2.6 plus 2 ko'paytirilgan HF HF'imiz 2.5 ga teng.
Kupaytırılgan tangeniz 30. Kıymatımız 5,149 geteyim böyle. A maksimal. A 0. 6,6. Plus 2 kupaytırılgan HF. Kupaytırılgan tangeniz 30. Yani. Kıymatımız 9,149 geçen gün. Şimdi R 0'unu kaytadan soplayalımız. Burası 45. B maksimalımız 5,149. D'yimiz 3. Dönü 3 metrede kabul kılayım. Kısaplayımız R'imiz 263 bütü %71 geteyim bu. A maksimalını kısaplayımız. 5 bütü %49. 9 bütü %49. Eligi 2 bütün %1. Talap kılınan yüze. %163 bütün %71. HF'imiz 2,5 getirin. Bizning yuzamiz 52 metr kvadrat, talab qilingan yuza 86 metr kvadrat bo'ldi. Shart bajarilmadi. Endi 3-chi yaqinlashuvni shu yerni o'zida bajaramiz. Hop, 3,1,7 punktda D'ni 3 deb olgan edik. Endi yana yarim metrga oshirib 3,5 metr deb hisoblaymizda, bu hisob kitoblarni qaytadan bajaramiz. Agar şart bajarılsa şu boyu ketadi. Agar şart bajarılmasa bunu 4 metr deb olamiz. Bizning variantda 4,3 metr deb qabul qilamiz hamda o'zgartiramiz. 4,3 ayrilgan 0,5 3,8. 4,13 metr poydevorning joylashish chuqurligi biz birinchi qatlamimiz qalinligi 6 metr bo'lganligi uchun birinchi qatlamning R0 o'zgarmas qoladi yana. Hop, B maksimal 2,6 plus ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 2,5. Buning o'rnida endi HF'imiz 3,8. Ko'paytirilgan tangens 30 da 0,577. B maksimalımız 6,99 getir. A maksimal 6,6 plus 2 köpaytırılgan HF 3,8 köpaytırılgan tangens 30'ın kıymatı 0,577 10,99 getir. 6,99 köpaytırılgan 10,99 76,82. R 0'unu kaytadan hisoblaymiz. Bu yerda B maksimal 6,99 chiqqani bilan bu yerga 6 metr deb olib ketamiz. Hisobiy qarshilikni hisoblayotganda B maksimalimiz 6 metrdan kichik chiqsa, shu qiymatni o'zini qo'yamiz. Agar da B maksimal 6 metrdan katta chiqadigan bo'lsa, 6 metr deb qo'yib hisoblab ketamiz. Lekin A maksimalni hisoblayotganda 699 ni shuni o'zini qiymati. Bu yerda 6 metrni o'zi olib ketiladi. Endi D'yimiz
Dayımız 4,3 kat. Dayımızın kıymeti. Talab qilingan 174 metr kvadrat, bizni poydevorimiz 176 metr kvadrat. Shart bajarildi. Shart bajarilgandan keyin tekshiruv bor. A potrebni talab qilingan yuzi ayrilgan. Hop. 76 bütün 182 ayramız 74 bütün 173 bulamız 74 bütün %73 teng. Ko'paytiramiz 100% ga. Teng 2,8%. Maksimal yuzamizdan talab qilingan yuzani ayirib turib, talab qilingan yuzaga bo'lib 100% ga ko'paytirsak, uni qiymati xatolik 2,8% dan chiqdi. Biz 5% xatolikgacha ishlaymiz. Agar 5% dan katta xatolikda bo'ladigan bo'lsa, unda bizda xarajat ko'payib ketgan bo'ladi. I orqaga qaytamizda bu yerdagi 4,3 dimizni kamaytiramiz. 4,1 yoki 4,2 tur qaytamiz shart bajarilmaguncha. Ya'ni bu yerdagi shart +5%. Poydevor tovoni o'lchamlari sayqallanib, poydevorni konstruksiyalash. Bir qator yaqinlashuvlardan so'ng balandligi, poydevorimizning balandligi 3,8 metr hamda tovonlarning o'lchamlari B0imiz 6,199, 6,199 va A maksimalimiz 10,199 metr bo'lgan ikki pog'onali zinasimon poydevor konstruksiyalandi. Bunu NS bu yerda pog'onalar soni, pog'onalar balandligi 1 metrdan 2 metrgacha oraliqda bo'lishi kerak. Ashifimiz 3,8 poydevorning balandligi bo'lganligi uchun 3,8 biz 1 yoki 2 metr oraliqda bo'ladi pog'onalar. NS'imiz 2 pog'ona bo'ldi. Endi bu yerdan S'ni topishimiz kerak. S'ni topish uchun B maksimaldan 6,199 dan ayramiz B0ni 2,6 ni. Bo'lamiz 2 ko'paytirilgan NS pog'onalar soniga 2 pog'ona. Va teng bo'lyapti 1,0975 ga. Esimizni qiymati. Endi A0 topamiz 6,6. Qo'shilgan 2 ko'paytirilgan esimiz 1,0975 ketadi. A1imizning qiymati bu.
8.795. A maksimal bu A2'ye teng bo'ladi. A2'nin o'zi A1 8.795 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 1.975. Bu teng bo'ladi 10.199'ga. A maksimal. B1'ni topamiz. 2.106 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 1 butun 1 maksimal bu B2 ga teng bu 4.795 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 1.975 ga. Bu ham teng bo'ladi 6.99 ga. Mana qiymatlari chiqdi. Endi chizmani olib paintni o'zgartiramiz. B0 A0 NL FL A maksimal B maksimal mana B1'imiz 4.795 bilan 3-2 punktga yetamiz.